Sayfullo Rahmanov degan birodarimiz Abu Saloh bilan bo'lgan suhbatni qachon qo'yasiz domla debdilar. Uni qo'ymasam kerak, chunki Abu Saloh bilan gaplashganimizda omonat degan, ya'ni hammaga oshkor qilib qo'yishlik masalasini. Undan tashqari o'sha katta bitta jamoat, o'sha Suriyada yurgan, Shomda, boshqa joylarda yurganlar Telegram guruh qilishib qaysidir dushanba kuni soat kechqurun 21:00 da o'tirib gaplashamiz dedik, o'tirib gaplashdik. Ular ba'zilari savollarini yozma berishdi, men og'zaki javob berdim. Bir qancha bo'lgan bu ham. Va o'sha joyda 15 ga yaqin yoki 20 ga yaqin bolalar bilan suhbatlashdik, bahs qildik va ular ichida insofli keyinchalik 3-4 tasi menga undan keyin 3-4 tasi keyin meni lichkamga chiqishdi o'zlari va ilmiy asosda noto'g'ri yo'lda ekanliklarini tan olishdi. Bir qanchalari hozir o'sha ichkarida yurganlari menga bo'layotgan holatlardan xabar berib turadi. Ya'ni bu quloqlik ma'nosida emas, musulmon ummatining zararlarini oldini olish ma'nosida oshkor qilishyapti. O'sha joydagi suhbatlarda ma'lum bo'layaptiki, juda ko'p yoshlarimiz o'zlarining mantiqiy tushunchalaridan shariat yasab olishgan. Insonning mantiqiy tushunchasi, shaxsiy tushunchasi shariat deb hisoblanganda edi, hozir yer yuzida 2 milliard dona shariat bo'lardi. Nima uchun 4 ta mazhabni ulamolar tan olib, mana shu mazhab haqiqiy najot yo'li deyishgan? Bo'lmasa odamlarga qo'yib berilsa, har bir odam o'zi mazhab to'qib oladi. O'zi uchun yagona yo'l, shaxsiy mantiqi bilan shariat tuzib oladi. Buni oldini olib, mana shu narsani muhofazasi uchun ulamolar mazhabni ilmiy asosdagi to'g'ri yo'l sifatida talqin qilishgan. Va o'sha joyda mana masalan deylik, 3 ta odam bilan gaplashib qo'ydik. Yaxshilab e'tibor bering, bir xil chiziq uchchalasida ham. Nima deydi? Soqol hijobga qarshilik bor degan gap miyalarga miqtak qoqib qo'yilgan. Shu uchun biz to'g'rimiz degan tushuncha bor. Vaholanki O'zbekistonda soqolga ham, ro'molga ham umumiy ma'noda ommatan tazyiq yo'q. Ro'mol o'ragan o'rab, soqol qo'ygan qo'yib yuribdi. Ba'zan shu ishlariga bo'lgan noto'g'ri yo'nalishlarni biz ham qoralayapmiz. To'g'ri emas, deyapmiz. Lekin o'shani bahona qilib, yana bittasi bolalarni mish masjidga kiritmayapti. Ha, xo'p, nima bo'ladi? Hijrat qilish kerak shunga. Bu hijratning asosi bo'lmaydi. Hijratning asosi bo'lmaydi bu. Mana shunaqangi shaxsiy o'zlarining mantiqlari bilan, shaxsiy mantiqlari bilan asos yaratib olishgan va qilayotgan ishlarini oqlashlik uchun shunga harakat qilishgan. Bunga o'sha 15-20 ta bola bilan bahsimiz, suhbatimiz ichida oshkor bo'ldi. Dorul islom, dorul kufr masalasida, boshqa narsalar to'g'risida, islomning maqsadlari, shariat maqsadlari to'g'risida gaplashdik. U joyda ko'pchilik bu masalalarda ya'ni asosga ega emasliklarini ko'rdik. Shu joyda birodarlar, bir inson namozning ta'rifini bilmasdan namoz o'qisa namozi bo'laveradi. Meni bu gaplarim kimga o'zlari ilmiy asosga ega bo'lmasdan turib boshqalarni da'vat qilsa, chaqirsa, yuringlar falon ishni qilamiz desa, biz aytsakki, bu ishni sen bilasanmi nima degani? Yo, bilmayman desa, unga aytamizki, yo'q, to'xta deymiz. O'zing qilsang, o'zingga javob berarsan, xalq chaqirmasan deymiz. Yuringlar falon joyda men uy quraman desa, unga so'raymizmi undan? Sen uy qurishni bilasanmi? Uyni ta'riflarini bilasanmi? Nechta xona qurilishi kerak, qancha sement qo'shish kerak, qancha g'ish ketadi? Bularni bilasanmi deb so'rash tabiiy narsa bu. Biz buni mana shu odamlardan so'rayapmiz, lekin bu homilador Mahmudlar buni teskarisiga aylantirib, umumiy ommaviy qilib tarqatishyapti. Chunki kalla shunaqa. Boshqorong'i. Qishda gilos xohlaydigan odamlar bular. Shuning uchun kallasiga hizbiylikdan boshqa narsa sig'maydi. Megabayt shunaqa darajada.
avval aytganmiz buni fosil doira ya'ni aylantirib urg'ultirib shunga olib kelaveradi. Shuning uchun birodarlar bu xushxabarlar ham hammamizga yaxshilikka. Birodarlar shu joyda suhbatimizni yakunlaymiz. Ko'p bo'lib ketmasin. Facebookda ham odam alhamdulillah robbil alamin ko'p kirilyapti avvalgidan. YouTube'dagi birodarlarimiz sizlarga ham avvalo alohida tashakkur aytamiz. Haq subhanahu va taolo bizlarni to'g'ri yo'lda bardavom qilsin. Endi niyatimiz, maqsadimiz bor YouTube va Facebook ijtimoiy tarmoqida parallel ravishda ba'zi darslarni boshlaymiz. Inshaalloh, men o'ylab turibman, balki aqidadan, tahoviydan dars qilarmiz. Duo qilib turinglar, yana ba'zi urinishlarimiz bor, balki sarf nahvu haqida ham ba'zi darslarimizni boshlarmiz. Savol javoblarimiz o'sha darslar mobaynida yana davom etadi. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. انتشت روحي